O'ldiraman bolaga shu ish qilsa. Ha, bo'pti, bobo. A, yana nima qilyapsan? E, bobom, bilasan, bo'lmagan narsalarga ham asab qilaveradi. Shu har doim asabiga o'zing tegasan-ku. Ha, endi zerikmasa o'tiramiz, bobo, nevara. Yurdi, hozir yana asabga teging. Max, shu права m bekor turibdi-da, mashina olmayapman baribir. Sotib yuborsammikin, a, права mni, nima deysan? Nima qilasan sot? Sandan ovqat so'rayapti, yo ikkita non so'rayaptim. Sotmaysan права ngni, bola. Ha, ho, ho, sotmayman, bo'pti. Amaki, mana uni qarang endi. Uni qarang, ikkita davlat bir-biri bilan urushayotgan ekan. Ammo bola, sen aralashma. Aralashma deyapman. Ha, aralashgam yo'q-ku, men mayda o'tiribman-ku. Iye, samolyot uchyaptimi? Qarab tur, tosh bilan urib tushiraman samolyotni. Otma, otma. Bilasanmi, ichida 600 odam bor. O'lib ketsa, qamalib ketasan, iflos. Ha, bo'pti, rahm qildim, otmayman, bo'pti. Oyda urib tushiraman. Ey!